Dasturimizning avvalgi sonlarida Osiyo va Yevropaning ko'plab davlatlari bilan mehnat migratsiyasi bo'yicha kelishuvlarga erishilayotgani haqida ma'lumot bergan edik. Shunday kelishuvlardan yana biri Buyuk Britaniyaning New Professionals Recruiting agentligi bilan imzolandi. Agentlik 10 mingdan ortiq tibbiyot sohasi vakillarini Britaniyaga ishga taklif qilmoqda. Bu haqida 23 aprel kuni Toshkentda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Anjumanda delegatsiya vakillari Buyuk Britaniyada tibbiyot sohasi xodimlariga talab juda yuqori ekanligini ta'kidladi. O'zbekistondan boruvchi hamshiralarga 3000 AQSh dollari miqdorida oylik maosh to'lashga tayyorligini bildirdilar. Asosiy talablarimiz til sertifikati va ish tajribasi. Ruhiy kasalliklar bilan ishlaydigan hamshiralarimizga minimum 12 oylik, boshqa turdagi faoliyat uchun 6 oydan kam bo'lmagan ish tajribasi talab etiladi. Nomzodlarning akademik IELTS darajasi 7 bo'lishi shart. Talablarga yarasha imtiyozlar ham bor albatta. Aslida har bir kompaniya o'z talablaridan kelib chiqib imtiyozlar belgilaydi. Umumiy imtiyozlardan biri aviachipta, kasb imtihonlari topshirguncha turadigan joylari uchun ketadigan xarajatlar agentligimiz tomonidan qoplab beriladi. Nomzodlarimizga kasb imtihonlarini 3 bor topshirishga imkon beriladi. Ishga qabul qilinganlar oila a'zolari bilan Britaniyada yashashlari mumkin bo'ladi. Ma'lumot o'rnida, joriy yilning 1-choragida jami 23535 nafar yurtdoshlarimiz xorijda vaqtincha ishlash uchun chet davlatlarga borgan. Shulardan 795 nafari Buyuk Britaniya hissasiga to'g'ri keladi. New Professionals kompaniyasi ushbu raqamlarni 15-20 barobarga ko'paytirish niyatida ekanini bildirdi.